Bugun matematikadan kasr haqida dars o'tdik. Salom, mening ismim Baxtiyor. Baxtiyor? Mana. Faqat hech kimga qo'p. Chunda. Hoy, hoy. Seni hozir zo'r joyga olib ketaman. Ha, Boburjon. Nima? Boburni ko'rmadingmi? Bobur, bolalar qalaysizlar? Bugun futbolimiz bor edi-ku. Okay. Shoko. Nima bu? Qo'rqma, bu o'zga sayyoraliklar emas. O'z ko'zing bilan ko'rishni xohlaysan? Ha, albatta. Ana ketdik. Qalpoq tashiman. Nachili. Baxtiyor, ingliz tilini o'rgan. Okay, my friend. Go. I'm ready. Baxtiyor, matematikadan qiynaldim. Istasang, kombinatorik uslubini o'rgataman. Nima? Kombinatorik uslubi? Baxtiyor. Baxtiyor. Uyg'on. Nima? Kim u? Qani? Uyquni ham beliga tepdinglar. Shunaqa ham ko'p uxlaydimi? Meni professor desanglar ham bo'ladi. Bobo. Toplardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p bo'ladi, oyijon. Baxtiyor, bizga o'rgat. Xo'sh. Endi bildim, kerak kidek. Nima? Ana yulduz. Yuringlar tog'ning eng tepasiga chiqamiz. To'g'ri. Qani ketdik. Gerbari ham yasaymiz. Men eng yaxshisini yasayman. Men birinchi bo'lib toqqa chiqaman. Shoshma. Nima? Gerbari? Nima narsa o'zi u? Tog'da bo'ladigan qanaqadir toshlarmikin? Balki kapalakdir. Yo'q, menimcha boshqa narsa. Axir yasaymiz dedi-ku. Oyi, oyijon? Ha, Boburjon? Gerbari nima? Qanaqa gerbari? Bilmasam, multfilmda shunaqa deyishdi. Ha, gerbarimi? Gerbari bu har xil quritilgan barglar. Nimaning bargi? Nimaning bargi bo'lardi? Har xil daraxt va o'simliklar. Shunga o'xshagan narsalarning barglarida. Uni qanday yasaydi? Barglarni quritib yasaydi. Men ham yoshligimda juda ko'p gerbariylar yasaganman. Men ham gerbari yasayman. O'g'lim, labbay ona. Yana akangning narsalarini titkilayapsanmi? Yo'q, oyi, kitoblarni ko'ryapman xolos. Kitoblardan ehtiyot bo'lib foydalan, o'g'lim. Xo'p, oyi. Topdim. Iye, bu nima ahvol? Bular gerbariga o'xshamaydi-ku. Qayerda xato qildim ekan? Afshu. Uyg'ondingmi uyqucha? Qilig'ing qursin, zumrasha. Shunaqa ham qiladim uxlab yotganda. Xafa bo'lma, hazillashdim-ku axir. Ha, mayli. Yana yordaming kerak. Buni qara. Nima bu? Bargmi? Yo'q, bu gerbari. Nima? Gerbari? Kulma, buni o'zim tayyorladim. Ha, buning qurigan oddiy xazon-ku. Gerbari degani bir tekis bo'lmaydimi? Men ham shunga hayronman-da. Gerbarining rasmlarini ko'rgandim. Rasmdagilar juda chiroyli, lekin meniki o'xshamadi. Buni qanday qilib tayyorlading? Oddiy. Quyosh nuri tushadigan joyga terib qo'ydim. Ustiga nima bostirib qo'yding? Ustiga? Hech narsa? Voy tentak voy. Shunaqa ham qiladimi? Tekis bo'lishi uchun ustiga biror narsa bostirib qo'ymasang, qanday qilib ular gerbariga o'xshaydi? Axir men bilmasdim-da.
oldin hech gerbari yasab ko'rmaganman. Boburjon, shuni bir og'iz mendan so'ramaysanmi? Quloq sol. Kuz fasli gerbari yasash uchun eng munosib vaqt. Chunki kuzda atrof muhit juda go'zal tusga kiradi. Bir-biridan ajoyib oltin yaproqlarni aytmaysanmi? Gerbariylar faqat barglardan tayyorlanadi. Gullar, boshoqlar, o'simlik urug'lari va kurtaklarni ham gerbari uchun ishlatsa bo'ladi. Gerbariyni tayyorlashda hali qurib ulgurmagan barg olinadi va uni biror narsa bilan bostirib qo'yiladi. Qattiqroq karton qog'oz, daftar, tekis yuzali taxta yoki kitoblarni bostirib qo'yish uchun ishlatsa bo'ladi. Barglarni kitoblarni ichiga ham solib qo'ysa ham bo'ladi. Lekin bunday qilmagan yaxshi. Chunki kitob varoqlariga ziyon yetishi mumkin. Eskiroq kitoblardan foydalansa bo'ladi-ku-ya. Lekin baribir u ham kitob. Umuman olganda har qanday kitoblarga nisbatan hurmatsizlik qilish, ularga chizish, bo'yash varoqlarini yirtish, ularga qo'pol muomalada bo'lish odobdan emas. Senga yana bir qiziq ma'lumot aytaymi? Qanaqa? Kitob, ya'ni qog'oz nimadan tayyorlanishini bilasanmi? Yo'q. Qog'ozlar yog'ochdan, ya'ni daraxtlardan tayyorlanadi. Bir kuba yog'och tayyorlash uchun 10 kuba yog'och ishlatilar ekan. Ha, bu qancha bo'ladi? Qara. Barcha tomoni 1 metr bo'lgan qutiga to'ldirib qog'oz joylash uchun o'rtacha 10 ta daraxt kesiladi. Har bir narsadan unumli foydalanishimiz va ularni isrof qilmasligimiz kerak. Ayniqsa tabiatni. Endi gerbariyga qaytsak. Gerbariyni to'g'ridan-to'g'ri quyosh nurlari tushadigan joyda quritmaslik afzal. Chunki quyoshda barglar o'z rangini yo'qotadi. Ularni salqin joyda 10-15 kun davomida quritiladi. Shunda ular asl rangini saqlab qoladi. Buning boshqacha usullari ham bormi? Masalan, ikki varoq qog'oz orasiga barg qo'yiladi va oddiy dazmol bilan dazmollanadi. Yoki bo'lmasa, bugungi kunda hammaning uyida bo'lgan mikroto'lqinli pech yordamida quritsa ham bo'ladi. Lekin bu usuldan yosh bolalar aslo foydalanmasligi kerak. Chunki bu jihozlar ular uchun xavfli hisoblanadi. Yoki bo'lmasa o'zidan kattalar ko'magi bilan qilsa bo'ladi. Gerbari tayyorlashning yana bitta ajoyib usuli bor. Bu glitserindan foydalanish. Bu usulda barglar rangi odatda jigarrang bo'lib o'zgaradi, lekin ular chiroyli ko'rinishga keladi. Buning uchun iliq suvning 3dan 1 qismiga glitserin solinadi va barglar shu suvga 1-2 kun davomida qoldiriladi. So'ng ularni suvdan olib quritish kerak. Glitserin nima u? Glitserinmi? Xo'sh. Qanday tushuntirsam ekan? Glitserin spirtga o'xshash rangsiz, hidsiz suyuqlik. Hali yuqori sinfga o'tganingda kimyo darslarida bular haqida chuqurroq o'rganasan. Glitserinni oddiy dorixonalardan sotib olish mumkin. Unchalik qimmat emas. Ha, tushunarli. Hammasini bilib oldim. Endi gerbari yasasam ham bo'ladi. Hoy, shoshma. Gerbari tayyorlangandan keyin uni qanday saqlashni bilasanmi? Yo'q. Seni qarayu zumrasha. Hozirgi yoshlarning ahvoli shuda. Shoshilgani shoshilgan. Bir narsa haqida salgina bilib oladi-da, ishi o'xshamagandan keyin birovdan yordam so'rab keladi. Uxlayotganlarni uyqusini buzadim, ey. Barglar qurigandan keyin ularni karton qog'ozga yoki shunga o'xshash narsaga yelim bilan yopishtirib qo'yiladi. Gerbariylar uchun alohida bitta daftar tutgan ham yaxshi. Daftar varoqlariga gerbariylar yopishtirilib, ostiga shu o'simliklar haqida ma'lumotlar yozib qo'yilsa, ajoyib qo'llanmaga aylanadi. Ha, ha, tushundim, tushundim. Hozir nima dedim? Eh, bu yoshlar, yoshlar. Rahmatni ham nasiya qilib ketdi-ya. Shu odobdan mahir. Uyquni ham beliga tepdi. Bo'ldi. Meni boshqa hech kim bezovta qilmasin.